So'nggi yillarda Toshkent viloyatining Yuqori Chirchiq tumanida ko'plab investitsiya loyihalari amalga oshirildi va mahalliy byudjet tushumlarida kichik biznesning ulushi tobora oshib bormoqda. Bu yil tumanda 544 ta kichik biznes subyektlari yangidan tashkil etilishi rejalashtirilgan bo'lib, pandemiya davriga qaramay 6 oyda ularning 230 dan ortig'i o'z faoliyatini boshladi. Inqirozga qarshi ko'rilgan chora-tadbirlar xususiy biznesni har tomonlama qo'llab-quvvatlash natijasida 1 yarim yillikda byudjet tushumi 95 milliard 979 million so'm o'rniga 97 milliard 492 million so'mga, ya'ni 101.6%ga bajarildi. Shu sababli Toshkent viloyatining tuman va shahar hokimlari Yuqori Chirchiq tumani tajribasi bilan yaqindan tanishish maqsadida tadbirkorlik subyektlarida bo'lishdi. Hududda olib borilayotgan bunyodkorlik, obodonlashtirish ishlarini ko'zdan kechirdilar. Guruh dastlab tuman hududida joylashgan Yikota ziyoratgohida bo'ldi. Ulug' alloma ruhiga Qur'on tilovat qilindi. Ularga ziyoratgohda yaratilgan shart-sharoit, ziyorat turizmini yo'lga qo'yish borasida amalga oshirilayotgan ishlar haqida ma'lumot berildi. Shundan so'ng tadbir ishtirokchilari mustaqilligimizning 29 yilligi arafasida hayotga tatbiq etilgan sanoat loyihalari bilan tanishtirildi. Masalan, mana bu tadbirkorlik subyektida jahonning eng nufuzli kompaniyalari texnologiyalari o'rnatilgan bo'lib, unda barcha turdagi meva-sabzavot mahsulotlari qayta ishlanadi. Korxonamizning jihozlari 3 davlatdan keltirilgan: Amerika, Turkiya va Xitoy davlatlaridan. Korxonamiz kunlik quvvati 2 tonna 200 kilo mahsulotni qayta ishlashga mo'ljallangan. Korxonamizni tashkil qilish uchun 1 million 200 ming miqdorida investitsiya qilingan. Rossiya, Qozog'iston, Yevropa davlatlari, Amerika Qo'shma Shtatlariga ham eksport qilyapmiz. Ahamiyatli jihati shundaki, mazkur texnologiyada quritilgan mahsulot suvga solinsa, ma'lum muddat ichida o'z holiga qaytadi, uning ta'mi yo'qolmaydi, foydali vitaminlari deyarli to'liq saqlab qolinadi. Shu bois tayyor mahsulotning 90% dan ortig'i jahon bozoriga chiqarilyapti. Tumandagi yana bir noyob texnologiya 10 dan ortiq turdagi qurilish materiallari ishlab chiqaruvchi korxonaga o'rnatilgan. Bu jihozda istalgan o'lchamdagi plitalar tayyorlanadi, sifati ham jahon standartlariga to'liq javob beradi. Ispaniya texnologiyasi. Hozir bu yangi texnologiya 12 metrgacha bo'lgan har xil plitalarni loyiha qila oladi. Shuni hisobga olganda qurilayotgan obyektlar ham har xil razmerda qurilish imkoniyatiga ega bo'ladi. Qurilish materiallari ishlab chiqarishga ixtisoslashgan navbatdagi sanoat korxonasi sohadagi dastlabki klasterlardan biri hisoblanadi. Umumiy loyihani qiymati 30 million yevroni tashkil qiladi. Undan 18 million yevro uskunalarini tashkil qiladi. Hamma uskunalarimiz Yevropa davlatlaridan keltirilgan. Quvvatimiz 140 ming kvadrat uy joy qurish uchun panellar ishlab chiqariladi va o'zimiz shu uy joyda quramiz. Tadbir ishtirokchilari 300 nafar kishini ish bilan ta'minlagan sanitariya gigiyena mahsulotlari ishlab chiqaruvchi sanoat korxonasi faoliyati bilan tanishdi. Pandemiya davrida korxona mahsulotlariga ichki va tashqi bozor talabi 2-3 barobar oshdi. Ishlab chiqarish quvvatidan to'liq foydalanildi. Yaqinda tadbirkorlik subyekti uchun qo'shimcha yer maydoni ajratildi. Korxonaning ikkinchi bosqichini qurishga tayyorgarlik ko'rilyapti. Korxonamiz sanitar gigiyenik vositalar ishlab chiqarishga mo'ljallangan. Yiliga 20 million qutti ishlab chiqarish quvvatiga egamiz. Korxonamizda 300 dan ortiq xodim o'z mehnat faoliyatini olib boradi. Mahsulotlarini Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Rossiya Federatsiyasi, Turkiya va Birlashgan Arab Amirliklariga eksport qilamiz mahsulotlarimizni. Yerni olib, hozirda qurilishlarni olib boryapmiz. Yana qo'shimcha uskunalar olib kelib, 200 dan ortiq yangi ish o'rinlarini yaratamiz. Tuman qishloq xo'jaligida turkiyalik hamkorlar bilan ko'chat yetishtirish yo'lga qo'yilgan. Mazkur xo'jalikning ochiq maydonlari va issiqxonalarida xorijdan keltirilgan mevali daraxt ko'chat navlari urug'dan ko'paytiriladi va mahalliy sharoitga moslashtiriladi. Pakana va yarim pakana ko'chatlarni yetishtirish, bog'lar tayyorlash bilan shug'ullanamiz. Ildiz qismini yetishtiramiz. Hozirgi kunda laboratoriyalar olib kirdik. Laboratoriyada, ya'ni biz oldin 1 yilda 3 oy ko'paytirish bo'lgan bo'lsa, imkonimiz hozir yil 12 oy ko'paytira olamiz bu narsani. Bundan tashqari, bog'larda turpoq suv laboratoriyasidan tortib, ko'chatini o'rnatish, tomchilab sug'orish sistemasini o'rnatish, hozirgi kunda Andijonda 170 gektarlik maydonda zamonaviy, ya'ni telefondan boshqarish sistemalarini o'rnatishni boshladik. 2021 yil bahordan 170 gektarlik mana shunaqangi avtomatlashgan bog'ni tashkil qilyapmiz. Bizdagi meva turlari hammasi eksportga yo'naltirilgan, ildizi kuchli bo'lganligi uchun kasalliklarga chidamli bo'ladi. Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inida qayta ta'mirdan chiqarilgan millatlararo madaniyat saroyida 5 ta tashabbus doirasida to'garaklar tashkil qilingan. Binoni ta'mirlashga mahalliy byudjet hamda homiylar mablag'i hisobidan 5 milliard so'm mablag' yo'naltirildi.
karantin qoidalariga amal qilgan holatda ishlab turibmiz. 400 o'rinli konsert zali ochilgan. 300 ga yaqin o'quvchilar qamrab olingan. Bizni bu joyda o'zbek, qozoq, koreys va hokazo turli millat vakillari joylashgan. Shuning uchun ham mana shu to'garakda hozir bizda koreys millat vakillarining folklor ansambli tashkil etilgan, qozoq millat vakillarining baxshilik yo'nalishi bo'yicha o'zbek millatining maqom ansambllari tashkil etilgan. Qaysiki millat vakili agar biz mana shu joyda o'zimizni bir to'garagimizni tashkil etsak degan niyat bilan kelganlarni hammasi uchun bizni dargohning eshigi ochiq. Tadbir ishtirokchilari saroydagi turli millat vakillari ijodiy jamoalarining sahna chiqishlarini tomosha qilishdi. Ular ijrosida kuyib qo'shiq tingladilar. Shundan so'ng madaniyat saroyining ochiq maydonida tumanning yaqin yillarga mo'ljallangan investitsion loyihalari taqdimoti o'tkazildi. Sanoat, qishloq xo'jaligi, servis va xizmat ko'rsatish sohalarini qamrab olgan bu loyihalarda minglab tuman yoshlarining bandligi ta'minlanishi ta'kidlandi. Ko'p qavatli uylardagi aholiga kommunal xizmat ko'rsatish sifatini yaxshilash, xususiy uy-joy mulkdorlari bilan mijozlar orasidagi hisob-kitobni to'g'ri yo'lga qo'yishga qaratilgan loyiha ham ko'pchilikda katta taassurot qoldirdi. So'nggi yillarda tumandagi xo'jalikni 35-40 yil davomida boshqargan qishloq xo'jaligida yuqori hosildorlikka erishgan mehnat qahramoni Xvan Man Gim muzeyi turli xil eksponatlar bilan to'ldirildi. Uning hududi obodonlashtirildi. Muzey eksponatidan qahramonning orden va medallari, xo'jalikka kelgan davlat arboblari, chet el mehmonlarining rasmlari, kitoblar, albomlar o'rin olgan. Bayram arafasida mazkur mahalla fuqarolari yig'ini hududida yoshlar tennis klubi o'z faoliyatini boshladi. Bu yerdagi to'garaklarda bir qator mahalliy va xalqaro musobaqalar sovrindorlari murabbiylik qilmoqda. Iqtidorli yoshlar kelgusi musobaqalarga tayyorgarlik ko'ryapti. 8 yoshimdan beri qatnashaman. Tokioda bo'lib o'tadigan olimpiadaga qatnashaman. 9 karra O'zbekiston chempioni bo'lganman. Rio de Janeiro olimpiadasida qatnashib, birinchi o'yinni o'ynab yutib, ikkinchi o'yinda 4-1 yutqazganman. Endi bunga qaramasdan men hozir xudo xolasa bu yerga bundan ham ko'p harakat qilib Tokio Olimpiadasiga faqat qatnashish emas va oltin medal olishga harakat qilyapman. Bayram arafasida yangi bozor qo'rg'oni Mustaqillik ko'chasi bo'yida foydalanishga topshirilgan xiyobon tuman ahliga haqiqiy tuhfa bo'ldi. Bu yerga 42 metr balandlikda davlatimiz bayrog'i o'rnatilib, Wi-Fi zonasi tashkil qilindi. Hokimlarga o'zini ustida ishlashga chorlovchi, undovchi narsalar bo'ldi. Yuqori Chirchiq tumanida amalga oshirilgan bunyodkorlik ishlari, sanoat korxonalari bilan birma-bir tanishib chiqdik. Aholiga yaratilgan sharoitlar, markazda ochilgan xiyobonlar hammasi juda tahsinga loyiq. Xulosa chiqarib, yana shu yerda o'rgangan narsalarimizni o'zimizni shahrimizda yoki tumanlarimizda tatbiq etish bo'yicha yetarlicha taassurot oldik. Tennis maktabiga kirdik. Nurafshon shahridan ham kelib mashg'ulotlarni olib borayotganlar bor ekan. O'zimga o'zim tugib qo'ydim. Yana gaplashib ham oldik. Murabbiylar bor ekan, shu Nurafshon shahrida ham shunaqa tennis maktabi, shunga o'xshagan maskanlarni barpo etish bo'yicha. Rang-barang chiroqlar bilan bezatilgan maydon tunda yanada o'zgacha ko'rinadi. Bu yerga kelgan kishi ma'lum muddat tashvishlarini unutadi, bahri dili ochiladi, sport bilan shug'ullanadi, sayr qiladi. Hududdan oqib o'tuvchi suvning shovqini asabni tinchlantiradi. Nuroniylar markazi, xotira maydoni, muzey binosining arxitekturasi o'zaro uyg'unlashib, bir-birini to'ldiradi. Albatta, bunday obodlik tinch va osuda yurtga yarashadi. Atrofga taralayotgan yorug'lik xalqimizning ertangi kuni porloq ekanidan dalolat beradi.